Mana bu robot metroni dezinfeksiya qilmoqda. Xitoy virusga qarshi biz ko'rmaydigan texnologiyani ham ishga soldi. Xitoy o'z fuqarolarini ham onlayn va ham offlayn holatda kuzatib turdi. Xitoyning data kuzatuvi yoki josuslik tizimi qanday ishlaydi? Bu pandemiyaga qarshi kurashda qanchalar samarali? Hammasi mana shu ID hujjatdan boshlanadi. Data izlarining aksariyati mana shu ID kartaga borib bulanadi. Odamlarning telefonlardan ularning harakatlarini aniqlasa bo'ladi. Telefonda aniqlangan ma'lumotlar insonning koronavirus tashxisi qo'yilmasdan 2 hafta avval qayerda bo'lganini ko'rsatishi mumkin. Agar bu odam yoki odamlar poyezdda safar qilishgan bo'lsa, unda tekst xabarlar jo'natiladi. Albatta, Xitoy kuch tizimlarining ishtirokisiz bu kuzatuv ma'lumotlari ish bermaydi. Xitoyda koronavirus tarqalishi minglab holatlardan 5 hafta ichida nolga tushib qoldi. Xitoyning inson huquqlari tashkilotlari ommaviy josuslik kuzatuv tizimi uchun tanqid qilib kelishadi. Ammo dunyo koronavirusga qarshi kurash yo'llarini qidirar ekan, boshqa davlatlar ham Xitoyga javob izlab qarashmoqda.